Masjidlarga tashrif buyuruvchilar, yaxshi amallarni bajarishga intiluvchilar, ibodat qiluvchilarning soni ko'pligi ko'zni quvontiradi. Lekin masjidlarga kelish va ketishda harakat qatnashchilari, ayniqsa haydovchilar tomonidan transport vositasini noto'g'ri joylarda to'xtatish, yo'l harakat qoidalarini buzgan holda atrofdagi boshqalarga xalaq beradigan joylarda to'xtatib qoldirib ketish esa shunchaki dilni xira qiladi. Endi o'zingiz ayting. Yaxshi amalni bajarishga kelib, noto'g'ri amalni bajarish, ya'ni qoidani buzgan holda atrofdagi boshqa insonga xalaq berish qanchalik to'g'ri? Mana qarang, hozir mana hamma chiqdi, to'g'rimi? Mashina deb yana probka bo'lib qoldi-da, boshqa masjidga kelmagan odamlarni ham yo'lni to'sib qo'yamiz. I plus mana namoz o'qiyotgan paytimiz ko'p bilamiz. Masalan, inakda bo'ladi, pashar mashinasi yoki de skori bo'lmish, o'ta olmay qoladi. Mana bitta mashinani to'sib tashlagan. Hozir endi qanday yaxshi qilishdi, mana yo'lni gayli turib, endi xodimlar turib, hech kim qo'shmayapti, o'tqizishyapti. O'sha hisobiga ochiq oldin to'lib ketardi, ikkita palasani ham to'sib mashina qo'yib ketishardi, o'ta olmay qolardi mashinalar. Birovga azor etkazish zulm hisoblanadi. Albatta to'g'ri aytasiz. Endi farzga ketishib qolmaylik deb, endi majbur bo'ldik qo'yib kelishga endi. Hammani sharoitidan kelib chiqib, misol uchun tushungan holda hamma o'sha bitta joyga shoshadi. Lekin o'sha tartib saqlab kelganimiz yaxshi. Masalan, yo'lga qo'yib ketsa, boshqa bir pazarni yoki skorini yo'lni to'sib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun iloji boricha xalaq qilmaydigan joyga qo'yib kelganimiz ma'qul. Ham mamki ibodat qilishga kelyapti-da, a birovdan antda masalan xalaq beryapti, dilini ortayapti. Bu qanchalik bo'lib to'g'ri keladi bilmayman. Orqamda probka keldi, patok bo'lib keldi, hamma qo'yib ketdi. Men to'g'risini aytaman sizga, men namoz kirib ketayotgan odam. Yo'l yo'q, mana bu ko'chib chiqayotibdi. Transport vositasini qo'yishga joy yo'q ekan. Agarda yo'l yoqasiga boshqalarga xalaq beradigan joyga qo'yadigan bo'lsangiz, noto'g'ri amal bo'lar ekan. Siz shundoq ham qo'yib ibodat qilish kerakmi yo'qmi? Yo'q, menda ko'p bo'lgan unaqa. Ko'p bo'lgan, mana bitta razvod qilganman. Qo'yishga joy yo'q qarasam ket. Shun bilan ketib qo'yganman ko'kchigacha, necha marta bo'lgan. Chunki keyin to'g'risini aytaman, mana bitta narsa bor, noto'g'ri ozi qo'yib ketib qolsam deyman, birinchi evakuator, evakuator olib ketib qolsa bu bitta muammo deyman, shaxsiy agar o'zim uchun. Kimdir qirib birib turib ketib qolsa ikkinchi muammo deyman. Undan ko'ra to'xtab, masalan 2-3 minut kech qolsam ham, yoki ozgina shoshilsam ham, undan ko'ra borib yoki boshqa masjidga boring, udobniyroq. Yoki bo'lsa uzoqroqga bo'lsa ham qo'yib peshqon qaytib kelay deyman. Oldin qanaqa edi, hozir qanaqa? Oldingi nisbatan hozir yaxshi. Nimalar o'zgargan? Ya'ni misol uchun nimacha riski yo'q-da. Riskavat qilmaysiz, mashina yo'lda o'tayotganda avto mashina kelib qoladi, uraveradi demaysiz. Shu taraflama qulay, yaxshi. Zero payg'ambar alayhisalom hadislarda marhamat qildilarki, sahobalarga qarab ala adullukum ala yamhullohu bihil xatoya va yarfa'u bihil darajat, ya'ni sizlarni xatolaringizni o'chirib, darajalaringizni ko'taradigan narsaga dalolat qilaymi deganda bala dedilar. Sahobalar ha ya rasululloh dedilar. Shunda payg'ambar alayhisalom 3 narsani sanadilar. Shundan biri kafratul xato ila masajid. Ya'ni masjidlarga qadamni ko'paytirishlik. Demak, masjidlarga qadamni ko'paytirishlik, xatolarimizni o'chirib, darajatlarimizni ko'tarilar ekan. Mana shu aynan juma kunlarida odamlar, musulmonlar to'planadigan kunda piyoda kelsak, ertaroq jumaga tayyorgarlik ko'rib chiqsak, yoki hamma o'zini mashinasida kelmasdan tanish bilish qo'shnilar bitta mashinaga chiqib, qolganlar uylarida mashinalarini qoldirib, bitta mashinada kelib, mana shu masjidlarni belgilangan hududlariga, avtoturargohlar belgilangan hududlarga qo'yib, boshqa musulmonlarga zarar berib qo'yishlikdan. Biz belgilanmagan joylarga qo'yishlik bilan qaysi bir kasalni, bemorni bemorligini og'irlashib ketishiga sabab bo'lib qolishimiz mumkin. Insonlarni yo'llarini to'sib qo'yishligimiz mumkin. Zero payg'ambar alayhisalom nima deganlar? Iymonda eng oxirgi bo'lagi, iymon 60 nechta ham bo'lakka bo'linadi. Eng afzali la ilaha illalloh kalimasini aytish bo'lsa, eng so'ngisi va adnaha imatatul adza anit tariq. Yo'ldan azor beradigan narsalarni olib tashlash iymonni bo'lagi ekan. Shundayin bu yo'lda azor berishlikdan saqlanish ham azizlar iymondan hisoblanar ekan. Albatta, o'zgalarga zarar berishlikdan, vatandoshlarimizga zarar berishlikdan, tibbiy tez yordam mashinalariga yoki favqulodda o'sha o't o'chirish mashinalari o'tishiga yoki boshqa mashinalarni o'tishligiga azor berib, ularni yo'llarini to'sib, ularni o'sha zarar berib qo'ymasligimiz kerak. Inshaalloh mana shu zararlardan saqlanadigan bo'lsak, qiladigan ibodatlarimiz inshaalloh mukammal bo'ladi.
va qolaversa piyoda chiqib ertaroq masjid sari bosib keladigan bo'lsak, juma kunida inshaalloh qadamlarimiz har bittasida darajamiz ko'tarilib, xatolarimiz o'chirilishiga sababchi bo'lar ekan. Hammalarimizdan o'zgalarga azor berishlikdan barchalarimizni saqlasin. Tinchlik, totuvlikda, erkin omonlikda, farovonlikda hayot kechirishligimizni barchalarimizga Alloh taolaning o'zi nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.